Nima, bu salom berishmi manga? A, siz gapirolmaysizmi? Telefon kerakmi? Man telefon qilib beraymi yoki o'zingiz telefon qilasizmi? Nomer terib beraymi man? Xo'p. 9 0. Bilasizmi o'zi? Ha, 3 4 5. Biz sanayapmizmi yoki telefon qilyapmizmi? Aniq biladigan odamingizga telefon qilyapmizmi? Ha, bo'ldi. 6 2 0 10. Ay, eshityapsizmi gapimni? Ha, gapira olmaysiz. Bo'ldi, beraymi? Alo. Voy. G'ofur. Ay, telefonimni bering, siz eshitarkan gapirarkansiz-ku. Ha, gapiraman, oldinda Nozim bor edi, jitjardimda shuni, G'ofur, oshna qayerdasan? Voy, telefonimni bering. Hozir gaplashib olaman, beraman, telefoningizni yeb qo'ymayman. Men keldim bu yerga. Gapirmayman deb aldadingiz-ku. Nima deysiz? Gapirmayman deb aldadingiz-ku mani. Noz bor edi-da, shuni gapirmayman. E, nima bu odamni издеваться qilishmi? Yo'q, nimaga? Balki sizni o'zingiz telefoningiz ham bordir. Telefonim bor, puli yo'q edi. Ha, beraman. Men keldim, mana uying oldida turibman. Bitta opani telefonini telefon 16 ishlatasizmi? 16, 17, 17 mi bu? 17 da qildim. Voy, telefonimni bering. Qarang, bu prank bitta kamera. Voy, nimaga odamni ustidan kulasizlar bunaqa qilib? Qo'lingizni ko'tarib qo'ying, xafa emasman deb. Yo'q, men qo'limni ko'tarma, bo'ldi, meni kameraga olmang.